Assalomu alaykum, hurmatli hamyurtlar, aziz yurtdoshlar. Mana yangi Arim Monster mini traktorimiz keldi. 20 ta kelgan. Hozircha mana qolgani skladga yig'ib chiqarib, tayyorlab berib, qurilma qilyapmiz klientlarga. Arim Monster 22 ot kuchiga ega. Mana 22 LS qo'ygan, ya'ni 22 lashadin silva. Motori kilosi 180 kg. Motor ZS 115 model. Xo'sh, 22.07 da chiqqan. Seriya nomeri yozilgan mana. Hamma narsasi kak polojni bo'ladi bunda. Arim Monster 22 ot kuchlik, 1 porshinlik mini traktor. Xo'sh, 22 ot kuchi mana basharasini ko'rsataman. Mana. Basharasi bu Monster emas, bu Cobra mana. Arim Cobra. Cobra o'xshaydi. Xo'sh, oldida silindrlari bor mana. Xohlagan narsani qo'yib ishlasangizlar bo'ladi. Mana kepeyimmi, boshqa narsami, hamma narsani qo'yib ishlasangizlar bo'ladi. Zatga qo'ysangiz ham bo'ladi. Zatgaga ishlatadigan. Bu remenlik peredachi. Xo'sh, mana bir porshinlik remenli peredachi. Mana dinamo bor. Dinamo beradi, zaryad beradi, obratni zaryadni beradi. Mana motor modeli 115. 115. Old balon 612 balon. Orqa baloni 9.5 16. Orqa balon 9.5 16. Xo'sh. Vaksirol qilingan, skamikas ana. Ko'tariladi. Rollari ham mehki, jo'sk emas. Yoqilg'isi salarka, 1 soatiga 1 litre 600 gram sana nagruzkada yoqadi. Xo'sh, mana bu oddiy tilishga toqadigan vaziyatda turibdi bu. Xolosizlar shu vaziyatda ham tilishga toqsangizlar bo'ladi. Yana qilsangizlar bo'ladi. Mana bu inchi bu. Inchi ko'tarib tushirgan silindr mana bu. Proezani ichki ko'tarib tushirgan silindr mana. İkkita balon oralig'i 1 metrdan ziyod kengayadi. Komplektida xo'sh, pochva freza, yana yer haydigan frezasi bor. I 2 korpusli plugi bor. 2 korpusli plugini hozir ko'rsatib o'taman. 2 korpusli plugini hozir ko'rsatib o'taman. Agar shu yerlarda bo'lsa ko'rsatib o'taman. Mana mana 2 korpusli g'amlaqa plugi bor. Gruppaga tashlaymiz. Gruppamizga obuna bo'lasizlar. O'shada rasmlarini tashlaymiz gruppaga. İki kıl rangıdan bu, kızıl, iki kök. Kızıl, iki kök rangıdan bu, Arim Monster. Arim Monster olmaz, Arim Cobra buladı şimdi bu. Bana pedalları boş fırça kılınca, bana kalın kılınca, aldığınız gibi yük pakelerdi, pedalları bana boz kalın kılınca, igreyip gitmezlik için, sıvabı kılınmadan. Hoş bana bu. Mana bunisi panelni poveshini, mana bu ikkita balonni satanaqasini qo'shadigan. Hozir ajratsangizlar ikkita balon adinidan aylanadi. Agar qo'shsangizlar ikkita balon bir xil tortadi. Mana eshitasizlar, richaglari bor mana. Kakproz hamma narsasi bor. Ko'tarib tushadigan richaglari bu. Signallari bor. Akkumulyator ulanmadi. Arim Monster zavoddan chiqadigan texnika bu. Zavoddan chiqadigan texnika. 115 model. 115 model. 22 ot kuchi bo'ladi. Xo'sh. Mana Buxoro motozalon, mana bu yerda muroylar, benzinli muroylar turibdi. Skratda mini traktorlar bor, hamma narsa. Hamma narsa bor. Xo'sh, narxi 45 million so'm. Sal qimmatroq chiqib qoldi endi. Bazaviy shotga tashlagan uchun sal qimmatroq chiqadi hozir. Hamma traktordan shunaqa qiladi. Bazaviy shot. Narxi 45 million so'm. Bemalol zakasini olib ketishingiz mumkin. Arim Cobra. Mana Arim Cobra. Chiroyli, bogatli traktor bu. Yana nima deyish mumkin? Komplektida
frezası bu yerayli degan it 2 korpusli plugi bor. Narxi 45 million so'm. Kreditga gaplashib bersangizlar, kredit chiqatiringlar unaqaga, bank bilan gaplashib chiqatiringlar, lekin bizada chiqishi muammo. Chunki sababi bu katta summa, katta summani bank chiqarib bera olmaydi, olmayapti. Shuning uchun qanchasidan naqd to'lab, qanchasini kredit qilsangizlar, unday qilsangiz ham bo'ladi. Endi uni hokim yordamchisi bilan gaplashasizlar, hokim yordamchisi bilan aytib eshitasizlar. U bizaga bog'liq emas. Bizaga faqat pul tashlab beradi, bo'ldi, tamam, boshqa narsa biz aralashmaymiz. 22 ot kuchi Aren Cobra mini traktori. Mana dajda krellarigacha bunaqasini informatsiyasini yozibdi mana. 22 HP, ya'ni horsepower deydi. Moshiz dvigator mana 22 HP, ya'ni 22 ot kuchi 588 kg traktorni kilosi. Data 20-22 7. 22-yil 7-mesrda chiqishda chiqqan ekan. Kelgancha ham baribir vaqt ketgan bu narsani. Nomer traktori yozib qo'ygan, nomer traktori dirkasi bu. Xo'sh, akkumulyator oldiga hamma narsasini. Xo'sh. Shuni ko'rsatib o'taman hozir. Shuni ko'rsataman. Dajda kapot yiqilib ketmasligi uchun zanjir qo'ygan, ko'ryapsizmi? Kapot ketmasligi uchun zanjir, mana statori, mana akkumulyatori, akkumulyator kattasidan qo'yilgan. Mana akkumulyator 70 talikdan qo'yilgan ekan. 70 talikdan qo'yilgan mana. 70 talikdan qo'yilgan akkumulyator. Mana shu motor, mana katta motor 11-15. Xo'sh, hozir hamma narsasini qo'yib yig'ib tayyorlab tushadi. Konteynerimiz kecha chiqdi. Bugundan endi sotuvga chiqdi texnikalar. Hozir yig'ib yotib qo'yamiz. Aren Cobra. Narxi 45 million so'm. Bizning kanaldan kelganlar uchun ustupkasi bor. Hozirgina o'tib beramiz. Davlat tomonidan kelib. Xo'sh. Manzil aytib o'taman yana sizlardan mandir shod bo'ldim. Manzilni bitta eslatib o'taman. Har bir video eslatib o'tish kerak chunki har bir har kim ko'radi. Mana G'ijduvondan kelishga Romitan Powerot svetofor bor. O, mana svetofor, mashina chiqib ketyapti mana. Svetofordan o'tgandan keyin o'ng qo'l ikkinchi do'kon mana. Shahardan kelishga chap qo'lda birinchi do'kon mana. Svetofor yetmasdan. Xo'sh, mana bizdan yana bor mana oldimizda mana qizil shifrlik mana. Ana bizdan yana bor, adashtirmanglar. Boshqa joylarda ham Dilshod do'koni yo Dilshodman deb aldab sotyaptilar. Mana men Dilshodman. Bemalol kelib olib ketasizlar. Nomerlarimizni kredit bo'yicha nomerlarni qoldiraman. O'sha telefonlar qilib maslahat so'rab qabulna qilasizlar, telefon qilasizlar. Like bilan podpiskani banglatib bosinglar. Biz yana yangi texnikalarimiz kelyapti. Ularni ham xudo xolosa inshaalloh kelgandan keyin bitta reklamaga qo'yib abzor qilib beramiz. Sizlar bilan yana man tashatib sog' bo'lasizlar.